Jon singlim, senga saboq bo'lsin bitta so'zim. O'z yoringni aka dema, gunohi ko'p. Juda ham kech ochildi-ku inson ko'zi. Jonim desang, joni qurbon bo'lar senga. Ismin aytib chaqirmagin, uyat bo'lar. Xudoyimni bundaylarga qahri kelar. Eshitganlar mazah qilib, rossa kular. Begim degin, bor bisoti senga bo'lar. Jahl qilib qaramagin tik ko'ziga, ering senga payg'ambardek aziz bo'lar. Quloq solgin uni aytgan har so'ziga. Taqsirim de, taqdiridan xursand bo'lar. Erkak kishi ustundirlar, ayoldan ko'r. Payg'ambar